14-bab. Pavlus bilan Barnaba Konya shahridimi odati bo'yicha Yahudilarning ibodatxonasiga kirdi. Ular jamoatga shunday so'zildiki, natijada nurg'un Yahudilar va Yahudi emaslarmi Hazrati Ayso haqidagi xush xabarga ishondi. Biroq ishonmagan Yahudilar boshqa Yahudi emaslarning idisini zaharlab, ularni e'tiqodchilarga qarshi turishga qutratdi. Pavlus bilan Barnaba u yerda xeyli uzun turib, Rabbimiz Aysoning mehr shafqati to'g'risidagi xush xabarni yuraklik holda yetkizdi. Rabbimiz Aysomi ularga mo'jiza va karomatlarni ko'rsatish iqtidorini berib, ular yetkizgan xush xabarning rost ekanligini isbotladi. Buning bilan shahar xalqi ikkiga bo'linib ketdi. Ba'zilari Hazrati Aysoga ishonmaydigan Yahudilar tarafda, ba'zilari bo'lsa elchilar taraf tutdi. Oxirda Hazrati Aysoga ishonmaydigan Yahudilar bilan Yahudi emaslar o'z boshliqlari bilan birlikda elchilarni qiynab, chalma-kesak qilib o'ltirmoqchi bo'ldi. Bu ishdan xabar topgan Pavlus bilan Barnaba bu shahardan qochib, Likavoniya rayonidagi Listra va Derbe shaharlari hamda atrofdagi joylarga berib, xush xabarni davomli taqdim. Shu chaqda Listra shahrida bir tug'ma polash bor edi. Bu odam Pavlusning so'zlariga quloq solib o'tiradi. Uni diqqat bilan kuzatgan Pavlus uning Hazrati Aysoga ishonganligini va saqaytilib ketishga ishonchi borligini sezib, yuqori ovoz bilan "O'rningdan tur" dedi. Elqi odam shu an dast turib mengishga boshladi. Pavlusning bu karomatini ko'rgan ko'pchilik Likavoniya tili bilan "Xudolar inson qiyofatida oramizga kelibdi" deb vaqirishib ketdi. Ular Barnabani ila Zeus deb atashdi. Pavlus ko'proq so'zlaganligi uchun uni iloh Hermes deb atashdi. Shaharning sirtida Zeus ilohning butxonasi bor edi. Shu butxonada ishlaydigan ruhoniy xalq bilan birga elchilarga atab qurbonlik qilmoqchi bo'lib, shahar darvozasiga o'kiz va gul chambraklarini elib keldi. Barnaba bilan Pavlus ularning qilmoqchi bo'lgan ishini anglab, yirgangan holda norozilik bildirish uchun ko'nglaklarini yirtib, ko'pchilikning orasiga yugurib kirib, vaqirab mundaq dedi: "Undaq qilmanglar, bizmi odam, sizlarga o'xshash inson. Biz sizlarga xush xabar yetkazishga keldik. Xush xabar shuki, arzimas narsaga cho'qinmay, mangu hayot bo'lgan birdan bir Xudoga ibodat qilinglar. U osmon, zamin, dengiz, okean va uningki barliq maxluqlarni yaratgan Xudodir. Burungi zamonlarda Xudo har qaysi Allahning odamlarini o'zlari tanlagan yo'lda mengishga qo'yib bergan. Shundaqdimi? U o'zining mavjudligini hamisha isbotlab kelgan. U hamisha hammamizga shafaat qilib, yomg'irni o'z vaqtida yog'dirib, mo'l hosil beg'ishlab, rizqimizni berib, qalbimizni xushallikka cho'mdirdi. Shundaq emasmi? Ular bu so'zlarni qilgan bo'lsa-mu, xaloyiqning ularga atab qurbonlik qilishini to'sib qila olmag'ili tasliq qildi. Lekin Antakiya va Konya shaharlaridan kelgan ba'zi Yahudilar kishilarni qutratdi. Natijada xalq Pavlusni chalma-kesak qildi. Ular Pavlusni o'ldi deb o'ylab, shahar sirtiga so'rab opirib tashlab etdi. Lekin e'tiqodchilar uning atrofiga to'planganda Pavlus o'rnidan turib shaharga qaytib kirdi. Etsi u Barnaba bilan birga Derbe shahriga ketdi. Pavlus bilan Barnaba Derbe shahrida xush xabar yetkazib, nurg'un odamlarni Hazrati Aysoga e'tiqod qilishga yetakladi. Keyin ikkilan Listra, Konya va Antakiya shaharlariga qaytib bordi. Ular u yerlarda e'tiqodchilarning e'tiqodini kuchaytirib, ularni Rabbimiz Aysoga davomli sodiq bo'lishga rag'batlantirdi. Ular e'tiqodchilarga mundaq dedi: "Biz Xudoning podshohligiga kirish uchun cho'qim nurg'un jafolarni beshimizdan o'tkazishimizga to'g'ri keladi." Pavlus bilan Barnaba yana har qaysi e'tiqodchilar jamoatchiligiga yetakchilarni belgilab, duo qilish va ro'za tutish orqali ularni o'zlari e'tiqod qildigan Rabbimiz Aysoga topshirdi. Ikkilan
Pisidiya rayonundan o'tib, Pamfiliya o'lkasiga keldi. Ular Perga shahrida Xudoning so'zini yetkazgandan keyin dengiz bo'yidagi Antaliya shahriga bordi. Ondan u yerdan kemaga o'tirib, Suriyadagi Antakiyaga qaytdi. Ular o'zlari tamomlagan bu vazifani ado qilishdan burun Antakiyadagi e'tiqodchilarning duosini olgan bo'lib, e'tiqodchilar ularni Xudoga topshirib, shu chet zaminlarga xushxabar yetkazishga avatgan edi. Ular Antakiyaga qaytib kelib, e'tiqodchilarni bir yerga jam qilib, ularga Xudoning o'zlari orqali qanday ishlarni qildiganligini va Xudoning Yahudi emaslarga qanday yo'l ichib, ularni e'tiqodi orqali qutqizganligini so'zlab berdi. Ular u yerda e'tiqodchilar bilan birga uzun mazgil turdi.